Yangi uy sotib olishda aldanib qolmaslik uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak? Chiqindilarni belgilanmagan joyga tashlaydiganlar uchun jarimalar miqdori oshirilmoqda. Buxoroda ishchi qurolni tozalash chog'ida o'zini otib qo'ydi. Tumanmi yoki chang? Toshkentda ko'rinuvchanlik yomonlashdi. Mas'ullar buni qanday izohlaydi? Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun yana muhim yo'nalishlarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Investitsiya, eksport, import masalalari va ba'zi uxlab yotgan sohalar tanqid ostiga olinib, amaldorlarga qat'iy va qattiq topshiriqlar berildi. Muxbirimiz Umida Olimova jarayonlardan hikoya qiladi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari tizimdagi muammolarni sanab o'tdi. Kompleks rahbariyati so'nggi 6 yilda chetdan qariyb 50 milliard dollar investitsiya kirgani haqida ma'lumot berayotgani, lekin ushbu investitsiyalarning yalpi ichki mahsulotga qo'shilgan qiymatga, eksportga ta'siri qanday bo'lgani bo'yicha tahlillar yetarli emasligi qayd etildi. Masalan, o'tgan yili yalpi ichki mahsulot ham sanoat ham 6% ga o'sdi. Bu juda yaxshi ko'rsatkich hozirgi zamonda. Lekin bitta savol turibdi. Tovarlar eksportda umuman o'sish bo'lmadi-ku. Bu investitsiya nima uchun keldi? U texnologiya nima uchun keldi? Yoki hududlarda moliyalashtirish to'liq yakunlangan 8 trillionlik 1000 ta korxona haligacha ishga tushmagan. Qancha soliq, qancha ishchi joy? Shu munosabat bilan kompleks uchun mas'ul bosh vazir o'rinbosari Jamshid Xajayev chorak yakunigacha o'zgarish qilmasa lavozimiga loyiqligi ko'rib chiqilishi to'g'risida ogohlantirildi. Bundan tashqari o'z tizimidagi kamchiliklar va sustkashlik uchun investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri o'rinbosari Abidov va texnik tartibga solish agentligi rahbari Sattorov lavozimidan ozod qilindi. Prezidentimiz joriy yilda GSP Plus tizimi orqali Yevropaga eksport qilinadigan tovarlar turini 700 taga, hajmini 1.2 milliard dollarga yetkazish zarurligini ta'kidladi. O'tgan yili bor yo'q 300 ta korxona xalqaro standartlarni joriy qilgan. Bunday sharoitda Yevropa bozorlariga chiqish haqida qanday gapirish mumkin? Nimaga Xajayev bir oyda 2 marta hamma tashkilotlarni yig'ib, shuncha pul berganman, eksportlarni olib kelib, korxonalarni mana shu GSP plusga munosib qilmaydi? Nimaga ularga sertifikat olib bermaydi? Tashriflarda hokimlar milliard-milliard dollarlik loyiha takliflarini xorijiy hamkorlar bilan ishlab chiqib, ularni dasturga kiritgan bo'lishiga qaramay, loyihani yurgizish masalasini o'z holiga tashlab qo'ygan. Shu bois bu loyihalar bilan investitsiya vazirligining o'zi shug'ullanishi belgilandi. Mamlakat iqtisodiyotini yangi darajaga ko'tarish nafaqat tashqaridan investorlarni jalb qilish, balki o'zimizdagi mamlakatdagi investorlar sonini ko'paytirishga ham bog'liq, ammo bu kreditsiz amalga oshmaydi. Kredit olgandan so'ng esa muammoga duch kelib qolayotganlarning borligiga ham ko'z yumib bo'lmaydi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining yalpi yig'ilishida bir nechta qonun loyihalari muhokama etildi. Ularning orasida kredit qaytarishda tadbirkorlarga bir necha qulayliklarni berishga yo'naltiriladigan normalar ham bor. Undan tashqari, bolalar oromgohlarining faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qonun loyihasi ham ko'rib chiqildi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga kredit majburiyatlarini bajarish tartibini takomillashtirish hamda aholining mikromoliyaviy xizmatlardan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirishga qaratilgan o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ham ikkinchi o'qishda muhokama qilindi. Hozirgi kunda mavjud qonunga asosan olingan kredit mablag'larini to'lash muddati o'tkazib yuborilgan bo'lsa, unda birinchi o'rinda neustoyka, jarima, foizlar va asosiy qarz undirilar edi. Hozirgi yangi kiritilgan qonun loyihasiga asosan esa ushbu to'lash navbatini birinchi o'rinda asosiy qarz, keyin foizlar, undan keyin neustoyka va undan keyin boshqa jarimalarga yo'naltirilyapti. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasining muhokamasi ham qizg'in kechdi. Viloyatlarda sudlari, ularga tenglashtirilgan sudlardagi apellyatsiya yoki kassatsiya tartibi, so'ngra o'sha taftish tartibidagi amaliyotni ko'rib chiqish yoki Oliy sudda Oliy sud hay'ati tomonidan qaytadan uni ko'rib chiqish amaliyotiga tegishli bo'lgan normalar bugun muhokamalardan o'tkazildi va
Qonunchilik palatasida ushbu qonun loyihasi bugun birinchi o'qishda qabul qilindi. Mazkur qonunga ko'ra endi sudyalar har chorakda ommaviy axborot vositalari orqali axborot beradi. Shuningdek, deputatlar poytaxt ob-havosining borgan sari inson salomatligi uchun xavfli jihati haqida ko'rilayotgan chora-tadbirlar haqida ma'lumot berishdi. Ba'zi kunlar havodagi PM2.5 havo zarrachalari ruxsat etilgan chegaraviy miqdori 57 barobar o'sib ketgan kunlar ham bo'ldi. Bu esa keng jamoatchilikni tashvishga solmoqda. Olimlar ishtirokida o'tgan bu yig'ilishda bugun kundagi muammolarning kelib chiqish sabablari, ya'ni ekologik masalalardan kelib chiqish sabablari, ularga o'sha kimyo zavodlardagi filtrlar masalasi bor, avtotransport masalalari, yoqilg'i sifati masalasi, umuman chang masalalari, sement zavodlari, umuman bu orol masalasida olib borilayotgan ishlar bilan birga mana Haydarko'lda qilinishi kerak bo'lgan ishlar barcha-barchasi aytib o'tildi va o'sha olimlarimiz tomonidan ilmiy yondashilib qanday choralar ko'rilishi hammasi bo'yicha aniq fikrlar berildi. Ruxsora G'afurova, Sirojiddin Hoshimjonov, Markaziy studiya uchun. Har doim bir maqsadga erishish uchun nimadandir voz kechish kerak degan tushuncha bilan yashaydi odamlar. Va bu tushuncha orqali uy olaman deb aldanib qolayotganlarning borligini ham albatta mavzu sifatida ko'tarishimiz kerak. Bir uyni 2-3 kishiga pullash. Yer to'lasi qazilayotgan payt pul to'lab qo'yib, keyin uyni ola olmaslik holatlari va hokazo. Bizning telekanalimizga ham ayni mavzuda juda ko'p murojaatlar kelib tushadi. Xo'sh, aldanib qolmaslik uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak? Men hali ham pullarimni olganim yo'qman. O'rtoqlarim ham takroq olgani yo'q. Menga bitta maslahat bersangiz, nima qilishim kerak, qayerga nima qilishim kerak? Uy sotib olganlarning 80% bundan xursand bo'lishadi, ammo 20%ga kiradiganlar haqida esa unday deb bo'lmaydi. Sababi ularning muammolari oldi-sotdi shartnomani imzolashlari bilan boshlanadi. Bunda shu narsaga e'tibor berish kerakki, agar siz qurilish kompaniyasidan yangi qurilayotgan obyektlardan uy oladigan bo'lsangiz, siz investor bo'lib kirasiz, ya'ni uy egasi emas. Ya'ni sizga investorlik shartnomasi tuziladi. Ya'ni hali bu uy quruvchining nomida turadi, tugallanmagan, kadastr yo'q uy hisoblanadi. Kadastr yo'q bo'lgandan keyin uy siz nomingizda bo'lmaydi. Qachonki uy kadastr hujjatlari tayyor bo'lganidan keyin uy siz nomingizga o'tadi. Ungacha siz investor hisoblanasiz. Siz shu turdagi shartnomaga qo'l qo'ydingiz ham deylik, lekin hali hamon xonadonning egasi emassiz. Ikkinchi masala, yangi qurilish kompaniyalaridan uy sotib olayotganda iloji boricha naqd pul bilan to'lov qilmang. Sababi esa quyidagicha. Har bitta kompaniyaning o'zini bank shot raqami bo'ladi. Siz shot raqamga to'lov qilishingiz kerak. Agar siz naqd to'lov qilib, sizning qo'lingizga oddiy qog'ozlar yozib beradigan bo'lsa, agar qurilish ertaga tugallanmaydigan bo'lsa va bankrot bo'ladigan bo'lsa, qo'lga yozib berilgan qog'ozlar rasmiy deb hisoblanmaydi va pulingizni olishda, qaytarib olishda qiyinchiliklarga uchrashingiz mumkin. Siz yuqorida aytib o'tilgan ikkita tavsiyani ham to'g'ri bajardingiz deylik. Uchinchi masala, uyning qachon qurib bitkazilishi. Qurilish kompaniyasiga borganingizda sotuv menejerlari sizlarga bitish muddatini aytishadi. Kimdir 1,5 yil, kimdir 1 yil vaqti bitadi. Lekin o'sha paytda sizlar shartnomani ochib, bitish muddatini ko'rishingiz kerak-da. Agar qurilish bo'lmasligiga ko'zingiz yetmayotgan bo'lsa, siz shartnomani bekor qilasiz va sizga kompaniya 60 bank ish kunida pulni qaytarib beradi. 2020-2021 yillarda mana shu tavsiyalarga to'g'ri amal qilmagan uy oluvchilar ko'pchiligi juda ham aldanishdi. Agar qurilish kompaniyasi sizga shartnomada belgilangan muddatda uyni topshirmaydigan bo'lsa, o'tib ketgan har bir kun uchun kompensatsiya to'lanishi kerak. Agar chuv tushishni xohlamasangiz, yuqorida keltirilgan barcha tavsiyalarga e'tiborli bo'ling. Agarda siz aldanadigan bo'lsangiz, buni ba'zi holatlarda qonuniy tomonlama ham isbotlab bera olmaysiz. Qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarning qarmog'iga ilinib qolmang. Muhammad Amir Hayotzoda, Hojatbar Bahodirov, Markaziy studiya uchun. Kecha tunda Toshkent shahri aholisi Toshkentda istiqomat qilayotganlar tushunmovchilik ichida qoldi Hilola. Shaxsan o'zim ham shunday ko'chaga chiqsam tuman, lekin buni albatta, lekin ijtimoiy tarmoqlarda bu tuman emas, balki zararli chang degan ma'lumotlarni ko'rdim. Lekin ba'zi raqamlarni ko'radigan bo'lsak, Toshkent havosining xavflilik darajasi yana ortib ketdi. Ma'lumotlarga qaraganda 17 yanvar kuni tongda PM2.5 mayda dispersli zarrachalar miqdori Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasidan 10 baravarga ortib ketgan. Samolyotlar esa muqobil aerodromlarga jo'natildi. Xo'sh, bu changmi yo tumanmidi? Xalqlar do'stligi maydonidagi bayroq uni yaqinidan ham ko'rinmayapti. Maydonning qarama-qarshisida joylashgan Toshkent City'dagi Nest One va Hilton esa ko'z ilg'amas darajaga kelgan. 17-dan 18 yanvarga o'tar kechasi poytaxtda quruvchilik uzoqligi 1 kilometrdan kam bo'lgan qiymatlargacha yomonlashdi. Xo'sh, bu changmidi yoki tuman?
Toshkentda 16 yanvardan 18 yanvargacha havo namligi 90-100%. Kechasi va ertalab havo harorati salbiy bo'ldi. Bunday holat esa tuman paydo bo'lishi uchun qulaydir. Havo keskin sovuq bo'lgan hollarda tuman tushishi bir necha kungacha davom etishi mumkin. Ammo bu birgina quyuq tuman emasdi. Atmosfera havosi monitoring qilinganda PM2.5 mayda dispersli darajalar miqdori Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalaridan 9-10 marta oshgani qayd etilgan. Toshkent shunaqa qobiq hududga aylanib qolyaptiki, kelayotgan changlar o'sha Toshkentdagi tartibsiz qurilishlarning oqibati. Shu bilan birga daraxtlarni yashil qoplamani kamayib ketish oqibatida mana shu kirayotgan chang ham shu bilan birga o'sha transport vositalaridan antropogen ta'sirida hosil bo'layotgan changlar qobiq sifatida tepada o'ralib chiqib ketish ehtimoli juda ham kamayib ketyapti. Mana shuni barchasi hozirda ekologik vaziyatni birmuncha yomonlashishiga, keskinlashishiga sabab bo'layotgan omillardan biri hisoblanadi. Vazirlikda vaziyatni yaxshilash uchun qanday yechim va takliflar bor? Yashil bevog'larni joriy etish, transportdagi yuklamani kamaytirish, yo'llarni infratuzilmasini yaxshilash, shu bilan birga yilning oxirigacha sanoat korxonalariga changga asoslash uskunalarini joriy etish. 2024 yil yakuniga qadar birinchi toifali sanoat korxonalariga, shu bilan birga 25 yil yakuniga qadar ikkinchi toifa sanoat korxonalarida mana shu tizim joriy etiladi. Hozir shu bo'yicha ishlayapmiz. Ekologik jihatdan vaziyatni yaxshilash bo'yicha samarali yechimini beradi. Mutaxassislar PM2.5 dispers zarrachalaridan himoyalanish bo'yicha tibbiy tavsiyalar berdi. Xonadonda shamollatish rejimiga amal qilish, ya'ni derazalarni unaqa ko'p vaqt davomida ochib qo'ymaslik, nam mato bilan o'sha uylarni tozalash, burun bo'shliqlarini tez-tez chayib turish, iloji bo'lsa tuzli eritma bilan ko'proq ko'chaga chiqmaslik. Yuqumli kasalliklar yuzaga kelgan bo'lsa, iloji boricha tibbiy niqoblardan foydalangan holda o'zlarini himoya qilishni tavsiya qilamiz. Husnuddin Jumaboyev, Bahodir Muhiddinov, Markaziy studiya. To'g'ri, poytaxtda qurilishlar avj oldi. Kesti-kestilar kuchaydi. Lekin odamlar ham atrof muhitga nisbatan mehribon munosabatda bo'lyapti deb ayta olmaymiz. Mashina oynasidan mayda buyumlarni otayotganlardan tortib, uydan katta hajmdagi maishiy chiqindilarni olib chiqib, shunday atrofga uloqtirib ketayotganlar soni qancha? So'nggi 10 kun ichida mingdan ortiq hamyurtlarimiz chiqindilarni belgilanmagan joyga tashlaganliklari uchun jarimaga tortilgan va bu faqat aniqlanib qolingan raqamlar. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi bu vaziyatga jiddiy qarash kerakligi haqida gapirib, jarimalar miqdori oshirilayotganini ma'lum qildi. Siz bu tasvirlarda belgilanmagan joyga chiqindi tashlab ketilayotganini ko'rib turibsiz. Tasvirlar esa Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi tomonidan olib kelingan qoidabuzarliklarni aniqlovchi maxsus kameralar yordamida 2 kilometr uzoqlikdan yozib olingan. Bu kabi kameralardan esa respublika bo'ylab 300 dan ortiq hududlarga o'rnatilgan va o'rnatilishda davom etmoqda. 2023 yilda chiqindilar bilan bog'liq qonun buzilish holatlari respublikamizda 17 mingdan ortiq holat aniqlangan bo'lib, huquqbuzarlarga nisbatan 7.6 milliard so'm ma'muriy jarima jazosi tayinlangan. 22 yil hisobiga keladigan bo'lsak, huquqbuzarlik holatlari 26 mingdan ortiq qayd etilgan edi. 23 yilda esa bu holat 30%ga kamaydi. Hozirgi kunda ma'muriy kodeksimizda fuqarolarga 1 baravardan 3 baravargacha, mansabdor shaxslarga esa 10 baravardan 20 baravargacha ma'muriy jarima jazosi tayinlangan. Raqamlar kamayib boryapti, ammo bu hali kutilgan natijaga erishdik degani emas. Shuning uchun ham choralar yanada kuchaytirilmoqda, deydi mutaxassis. Jarimaku butun baribir tabiat yetishtirayotgan zarar to'liq qoplamaydi. Chunki bu yerda chiqindi qurilish bilan bog'liqlar bo'ladigan bo'lsa, juda ham katta uni zarari. Lekin baribir bu ham bu profilaktikaning yo'li. Odamlarning ham e'tirozi shu joylarda bo'lyapti. Agarki ularga shu qonuniy tashlash mumkin bo'lgan joyda tashkil qilib bermasdan turib anaqa jarimaga tortilaversa, u adolatsizlik bo'ladi. Shuning uchun aynan shu qonuniy tizim yo'lga qo'yilgan hududlar nazoratga olingan. Hozirda chiqindilarni belgilanmagan joyga tashlaganlik uchun jarima miqdori oddiy fuqarolar uchun 1 million 20 ming so'mdan 1 million 700 ming so'mgacha bo'lsa, mansabdor shaxslar uchun 3 million 400 ming so'mdan 6 million 800 ming so'mgacha edi. Endi esa bu miqdor anchagina oshadi. Prezidentimiz farmonlariga asosan ma'muriy jarimalar miqdori oshirilyapti, ya'ni belgilanmagan joylarga chiqindilarni noqonuniy to'kkanda ma'muriy jarimalar 10 baravar miqdorda oshirilyapti va bu bo'yicha qonun loyihasi tayyorlangan. Toshkent havosi tarkibida PM2.5 zarrachalari miqdori belgilangan me'yordan 14 barobarga ortib ketdi. Avtomobillardan chiqayotgan tutunlar hisobiga atmosfera havosi zararlanmoqda. Qurilish me'yorlariga amal qilinmayotgani uchun ulardan chiqayotgan chang havoni ifloslayapti. Shu kabi ekologik muammolar ichida yashayotgan bir davrda hech bo'lmasa o'zimizdan chiqqan chiqindini belgilangan hududga tashlasak, chuntagimizga ham, jamiyatimizga ham oz bo'lsa-da foydadan xoli bo'lmaydi.
Buxoro viloyatidagi qozonxonalarning birida faoliyat olib boruvchi ishchi yonida pnevmatik qurol olib yurgan. Va nimadir maqsadda uni ishlatmoqchi bo'lganmi, tekshirib ko'rmoqchi bo'lganmi, bilmadi-yu, tepkini bosgan payt qurol o'ziga o'qtalgandi. Ming afsus, u og'ir jarohat oldi. Tez tibbiy yordam xizmati xodimlari kelgan va ular kelguncha birinchi yordam ko'rsatilgan, ammo u afsuski vafot etdi. Hodisa soat 16:20 Buxoro Davlat Universiteti talabalar turar joyi yaqin hududda sodir bo'lgan. Boshqa xo'jalik ishlari xodimlarining so'zlariga ko'ra 33 yoshli shaxs ba'zan quvurlarni ta'mirlash, nosozliklarni bartaraf etish uchun chaqirilib turgan. Oliygohning doimiy ishchisi emas. Asla ovchilik bilan shug'ullanuvchi fuqaro o'sha kuni Neva rusumli mashinasida pnevmatik qurolini tozalayotgan bo'lishi mumkin va ehtiyotsizligi sabab tana qismiga yaqin tutgan holatda tepkini bosib yuborgan. Oqibatda chap ko'krak qismi jarohatlangan. Jabrlanuvchi shu holatda mashinadan shub yotoqxonaning birinchi qavatda joylashgan tibbiyot punktiga birinchi yordam so'rab borgan. Shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish xodimlari yetib kelgunga qadar esa fuqaro tibbiy muolajalarga qaramasdan vafot etgan. Kartelni tomondagi eshikdan yoshi 30 dan o'tgan bir yigit yurak sohasini ushlagan holatda kirib keldi. Terisini ustiga qon talash borligini ko'rdim. Shuna qon surtilgan qon, qonab oqib turmagan qon edi u. Eshikni ochib baqirdim, kim bor, kelinglar bu yoqqa yordamlashinglar deb qichqirdim. Ungacha massaj beraverdim, nafas beraverdim. Bir ikkita kishi bu tomondan kirib keldi. Keyin shu minutmi, 20 minutmi chamalarida skori yetib keldi. Keyin shuna tushundimda. Bu nima edi o'sha payt? O'sha payt endi o'lgan holatda sezdim o'zimam. Menimcha bu ehtiyotsizlik natijasida bo'lgan bo'lsa kerak. Holat yuzasidan Buxoro shahar prokuraturasi tomonidan tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Marhum tomonidan pnevmatik qurolning qonuniy yoki noqonuniy saqlab kelinganligi holati ham o'rganilmoqda. Muhibba Alayeva Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi. Navbatda taqdim etiladigan ma'lumot ham bevosita qurol va undan foydalanish, uning oldi sotisi bilan bog'liq. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Samarqand viloyatida o'tkazilgan tezkor tadbirda noqonuniy qurol sotish bilan shug'ullangan shaxs ushlandi. Toshkent shahrida yashovchi va muqaddam sudlangan shaxs bir dona Makarov pistoleti va 96 dona o'q dorisini 10 ming AQSh dollariga sotayotgan paytda ushlangan. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan Jomboy tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda Toshkent shahrida yashovchi 1977 yilda tug'ilgan muqaddam jinoyat kodeksining 251-1 va 246 moddalari bilan sudlangan shaxs xaridorga bir dona Makarov pistoleti va uning 96 dona o'q dorisini 10 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Shuningdek, ushbu fuqaroning yashash xonadonida o'tkazilgan tintuv harakatlari davomida foydalanishga yaroqli deb topilgan kalibri 5.6 mm bo'lgan eski rusumdagi Monte Cristo to'pponchasi, turli xil gilzalar, ov miltig'i qismlari, o'tkir tig'li jismlar hamda boshqa ashyoviy dalillar protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Qachon tug'ilgan, qayerda yashaysiz? 1977 yilda tug'ilgan, Toshkent shahrida yashaydi. Xaridorga qurol o'tkazilgan vaqtda qo'lga olindi. Qurolingiz qayerda? Rusumi qanaqa? Makarov. Kimga tegishli? Menga. Qayerda olgansiz buni? Qayerdan topgansiz? Nima maqsadda topib kelasiz bu yerga? O'rtachi maqsadda. Nima bu aka? Ko'ryapsanmi xolislar? Fuqaro tomonidan tashlangan ro'molcha qutilari olgan. Ro'molchani esa oq chelofan paketga o'ralgan 96 o'q dorilar olindi. Qaraq qurol bu? Makarov. Hozirda holat yuzasidan mazkur shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 248 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Davom etamiz. 28 yoshli bemor qizga onkologik kasallik, ya'ni saraton tashxisi qo'yilgan va u davolanish uchun Rossiya Federatsiyasining Moskva shahrida bo'lib turibdi. Ammo uzoq vaqt davomida olinish kerak bo'lgan dori va muolajalarga pul yo'q. 2017 yildan beri Moskva shahriga kelib ketib ishlab yurardim. 2018-2019 yillari avtohalokatga uchrab, tanada ich qismida, ichaklarda o'sma paydo bo'lgan. Mana shu o'smalarga tashxisi 2020 yilda qo'yilgan. Mana shu yildan beri lechenya olib, hemoterapiya olib kelaman.
Soniyalar ichida sodir bo'lgan avtohalokat Odinaning hayotini butkul o'zgartirib yubordi. Oradan yillar o'tayotgan bo'lsa-da, o'sha kundagi og'riqlar unga hali ham azob beradi. Bemor bo'lgunga qadar Odina ham ishlab imkon qadar oilasiga yordam berardi. Hozir esa uning o'ziga moddiy tomondan ko'mak kerak. Holim og'irlashganligi uchun hemoterapiya olish uchun Moskva shahriga kelganman. Hozirda mablag'i yetmaganligi uchun sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. İmkoniyatlar bo'lsa yordam qilinglar. Odina hali uzoq vaqt davomida muolajalar olishi kerak. Imkon qadar moddiy tomondan uzilish bo'lmasagina, uning dardi yengillashi mumkin. Muhtar G'ulom Nazir va Hojikbar Bahodirov, Markaziy studiya. Bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi, lekin unutmang, bizni ijtimoiy tarmoqlarda Markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Thank you.